Assalomu alaykum bolalar, yana shu joydan qishloq topamiz, ikkinchi qismni chiqaryapman. O'sha yana o'sha kondaman, o'zim qilayotgan qilamiz. Mana shu ko'ryapman. Kovlik, tezroq, tezroq, tezroq. Bilasizlarmi, o'tgan videoda Fayz gapirmadi, Fayz bir gapirchi. Qanday, obunachilar, bu ikkinchi marta qishloq topishimizga imkon bilaman. Короче, bu 10-qismgacha bo'lsa kerak, bilmasam. Aldayapti, 10-qismigacha bo'lmayman. Men mayda kirolmayapman. Fayz, yordam ber. Men ketaverganman daraxtlarga. Ha, qiyshiq, muncha tishqoqsan, menga yordam kerak. Yordaming qayerdan topaman men? Kirkang bormi? Yo'q-da. Qanday? Verstagim ichkarida qolib ketgan. Ichkarida? Ha. Yo'l qurib qo'y, hozir boraman men. Men senga anaqa qilyapman, men top, sen qayerda yuribsan, men seni Men вообще uzoqqa ketganman tirilgan joyimizga. Voy bilat, bolalar, o'tgan videoda tirilgan joyimizda boribdi Fayz. Unda kelganicha qishloq topib ket. Xo'p. Unda bolalar, tezlashtirib yuboramiz. Bolalar, tezlashtirib ham bo'ldik. Endi nima qilamiz? Tashqariga chiqamiz albatta. Fayz qayerda topish kerak? Ozgina kovlaveraylik, xalaqit beryapti. Nito ketadi-da. Mana shu yerda ozgina olaylik. Bolalar, kuchuk o'g'irlatganga uzr. Hech bilamiz. Bu yerda kovlash kerak tezroq, tezroq. U ana yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yaxshi, bu yerda kovlayapmiz. U нормальный. Bolalar, yaxshi. Takrakchi. Bu yerda bizlar kam, men kam qilaman. Yaxshiroq holatda bolalar. Bitta fakel kerak o'zi. Aka, qo'yib qo'yay. G'oz, g'oz. U ana bo'ldi. Zo'r. Ha, ishga qo'yib qo'yaman. Нормальный. Tun tushyapti bolalar. Devonga uxlash kerak. Bolalar, tezlashtirib yuboraman, uzr. Aytgancha bolalar, 200 ta bo'lishimiz kerak. Pastdagi obunani bosib qo'yinglar, iltimos. Axir bolalar, 200 ta bo'lishimiz kerak. Ayamasdan obuna bosinglar. Telefon sinib ketsa ham menga farqi yo'q. Obuna bossalaringiz bo'ldi. Bolalar, bugun axir yangi yil. Obuna bo'lish kerak. Yangi yildan qilmanglar. Obuna. Yangi yil kuni like, obuna bosib qo'yinglar. Biz hozir qaysi payt olyapmiz? Kech обед ga payt olyapmiz videoni. Shuning uchun like, mehnatimiz uchun like, подписка bosib qo'yinglar. 200 ta bo'lgan, 200 ta bo'lsak, stream ko'proq video qilishga harakat qilamiz. Bolalar, stream qilolmaymiz, chunki bizlarga nomer kerak, bozorlarda ololmayman-da, pulim yo'q-da. Fayz qayoqqa ketdi bolalar? Ozgina tezlashtirib yuboray, iltimos, bolalar. Bolalar, video ham o'z nihoyasiga yetdi. Fayz topolmadim, bilmadim, lekin video o'z nihoyasiga yetdi. Bolalar, obuna ayamasdan bosinglar. Axir bizlar 200 ta bo'lishimiz kerak. Ko'proq videolar chiqib turadi. Agar obuna bo'lgan sari ko'proq videolar chiqib boraveradi. Xayr.